Kasallarım var. Ben ötüp gittim ana. Ötüp gittim mi? Davlenem kurtarıldı bana. Kulüdüm anca düştü. Davlenem joyga düştü bana. Köpçülük bari hayratlan yaptı. Nega? Nimaga bu oq xalat kiyib yaptı dedim. Ha hayratda lol. Doğru. Nimaga mana o'zi aslida bizga doktor. Ha mana Gippokrat qasamini ichgan o'zi men. Nima? Siz bir yolg'onchi ekansiz bildingizmi? Ya? Guvohingiz bormi? Yoningizda kim bordi? Piyolada ichdingizmi? Laganda ichdingizmi? Nima ichdingiz? Ey! O Gippokrat qasami senga nima gaz suvmi ichasan piyolaga qo'yib? Nima u? U qasam u ont ichiladi. Mana shu ustimdagi oppoq libosga dog' tushirmayman deb ont ichiladi. Ha. A, doktorsiz. Shifokor, doktor. Ha, shunaqa demaysizmi? Siz doktor. A, biz doktor emas. Ha? Biz kulgu doktorlarimiz. Bor ekan-ku mana doktor degan gap bor ekan-ku orasida. Mirzabek Xolmedov, glavvrachimiz. Ha. Shukrulla Siroilov, terapevt. Yo'q. Ha? Mana handalik guruhi Ortiq Sulton bilan Zokirovchilik bor-u. Ha. Xirurg. Xirurg. Ha. Mana qahqaha guruhi. Anaqa, detskiy vrach. Valijon Shansiyev, ginekolog. Oho. Ha. A men sanitarka. Ha, siz sanitarkamisiz, ha. Avazohin medbrat. Medbrat, ha. Shu, biz shunday. Yaxshi. Men ham kuldirib davolaydigan doktorman. Men ham mana shpiras ukollar bilan qo'rqitadigan doktormasman mana. A, endi tetapoy qilib orqamizga kelayotgan. Yo, kechirib qo'yasiz. Meni shogirdlarim kimligini bilasizmi? Kim? He, meni shogirdlarim Mr. Bean. Voy, Jackie Chan. Qaysidan u? Maskada o'ynaydi-ku. Jim Carrey. Men ularni o'rgatib, mana davlatlarga tarqatib yuborganman. Hammani o'sha yerda davolab tuzatib yuboryapti. Ular xabar yo'q ekan. Shogirdlaringiz sizdan katta ekan, qarang. Ya nimaga? Katta kichigi yo'q bu kasbda. Yo'q. Mana men o'zimni davolagan san'atkorlarim mana Zuhra Ashurova, Rano Yarashova, mana shu kamgina tirjaydigan san'atkorlar bor-ku. Ana shular men davolaganman. Lekin mana Zuhra Soliyevaga sal dozani oshirganmizda biz. Hech kulgisi bilan mana xalqqa yoqyapti lekin. Shunday. Keyin bari bilasizmi, odam kulganda yuraklar yaxshilaydi. Qon tomirlari yaxshilaydi. Ishtahasi ochiladi. Asabi joyida bo'ladi. Ko'zlari ravshanlashadi. Bizi klinikamizga kelinglar. Har qanday kulolmaydigan odamlarni biz kuldirib davolaymiz. Shunday. Ey, pul sarflab dori-darmon bilan doktorlarga borib ovora bo'lmanglar. Ana bu kulgu shunday ham tekin, ham foydali, ham arzon. Asabi joyida bo'lmagan odamlarni klinikamizga taklif qilaylik. Hammalaringizni bizi Lady Show klinikamizga taklif qilishingizni so'raymiz. Rahmat. Men taklif qilishni so'raysiz? A? Taklif qilamiz deng. Yo, adashib qolmasin deyman-da. Xalatni oldini yopib oling. Oldi kelmayapti-da. Ancha semirtdim-da. Ha. Demak, biz boshladik. Oldimga tushing. Sizni men Valijon Shamsiyevga ko'rsatay. Assalomu alaykum, Lady Show ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Sahnada yana biz Dinara, Shayna, parodiyachi qizlar. Hozirgi ijro etiladigan parodiya qo'shig'imiz qaynotalarining yoqimtoyi bo'lgan kuyovlarimiz uchun. Joningiz omon bo'lsin qaynota jonim, siz sabab to'lib toshadi bu ro'zg'orim. Qizingizda qo'sha qariyin iloyim, qarzlarimni to'lab yurasiz-ku doim. Qaynota jon, qaynota jon, dunyolarga alishmasman qaynota jon. Qaynota jon, qaynota jon, otamdayin mehribonsiz qaynota jon. Biramiga Alfons degan nom yarashdi, oshnalarim hasad ko'zila qarashdi. Biramiga Alfons degan nom yarashdi, oshnalarim hasad ko'zila qarashdi. Erkak bo'lmay o'lgin deb rosa savalashdi. Sizlarga bir nima deng qaynota jon,
erkek olmay olgin deb rosa savalashdi. Shularga siz bir nima deng qaynota jon. Qaynota jon, qaynota jon. Soyangizda yuraveray qaynota jon. Qaynota jon, qaynota jon. Uyingizda turaveray qaynota jon. Mebellarim Italiyadan keltirdingiz. Besh xonali bo'sh uyimni to'ldirdingiz. Mebellarim Italiyadan keltirdingiz. Besh xonali bo'sh uyimni to'ldirdingiz. Qizingizni urmaslikka ko'ndirdingiz. Qo'l ko'tarsam qo'lim sinsin qaynotajon. Qizingizni urmaslikka ko'ndirdingiz. Qo'l ko'tarsam qo'lim sinsin qaynotajon. Qaynotajon, qaynotajon. Bergan nonim beminnatim qaynotajon. Qaynotajon, qaynotajon. Soyangizda yuraveray qaynotajon. Albatta bu parodiya qo'shig'imiz kiyolarni nomidan edi. Hazil edi. Hazil albatta. Keyingi parodiya qo'shig'imiz ba'zi bir qizlarimiz uchun parodiyani o'zingizlar chaqib olasizlar. Ha! Zamon zamon bu zamon bizni hayron etibdi. Bo'ydoqlardan yuz burib qizlar cholga tegyapti. Gulni olib puliga yoki uchib puliga xotinlar o'z yo'liga qizlar cholga tegyapti. Kichik aytib yoshini bo'yab cholni sochini aylantirib boshini qizlar cholga tegyapti. O o cholga tegyapti. O o voy nega tegyapti. O o cholga tegyapti. Qizlar cholga tegyapti. O o cholga tegyapti. O o voy cholga tegyapti. O o cholga tegyapti. Nega cholga tegyapti. Peshonadan ko'rgani davronini surgani bobo qilib yurgani qizlar cholga tegyapti. Qaytarmaymiz shaxtini ko'rsin tilo taxtini mayli bersin baxtini. Qizlar cholga tegyapti. Kichik aytib yoshini bo'yab cholni sochini aylantirib boshini qizlar cholga tegyapti. O o cholga tegyapti. O o voy nega tegyapti. O o cholga tegyapti. Qizlar cholga tegyapti. O o cholga tegyapti. O o voy nega tegyapti. O o cholga tegyapti. Qizlar cholga tegyapti. Albatta bu parodiya qo'shiqlarimiz o'zini ozgina bo'lsa ham haqiqatlarga ega. Hamma yaxshi kayfiyat tilaymiz. Biz esa ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Ko'p sonli muxlislar talabiga binoan biz o'zimiz izlanishda bo'ldik. Biz mana shu qishloqlarda, chekka-chekka joylarda, shaharlarda, xullas kalom yuzaga chiqarishga iloji yo'q odamlarni o'zimiz izlab topdik. Ularda bir g'oyibona talantlar bor. Biz o'shalarni yuzaga olib chiqish uchun tosh tagida qolgan xazonlar deb nomlangan ko'rsatuvni ochdik. ilk ko'rsatuvimizning ilk mehmoni shoira qizimiz. Juda bir ajoyib she'rlarim bor deb maqtandi, lekin hali biz eshitmadik. Biz birgalikda eshitamiz. Marhamat, Bulung'ir qishnog'ining chekka joylarida qolib ketgan shoira qizimiz Mahfuzaxon Shayido. Odobni odobsizdan o'rgan deganday. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Studiyamizda ko'rganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Marhamat, o'tiring. Salomim, so'lim, so'lim. Aha. Ko'ksimdadir o'ng qo'lim. Aynan. Ta'zim bilan aytaman. Assalomu alaykum. Va alaykum. Tush tizirak yerga. Ya meni kim o'y sizma botib qoldi xoyda qora yerga. Oy. Joyda to'qidilar, joyda. Tizragingni olgin, quloqingga solgin. Rahmat, rahmat. Endi men o'tirishga shaylanay. Sherlarimni aytishga bog'lanay. Rahmat.
Şokullanmayın, cim durun. Yok. Asabımını bu sengiz bu yerden sürün. Joyda keladi, joyda keladi. Ha, o'zi ma'lum ekan, nega qishloqdan bir shaharga chiqmayotganingiz ma'lum ekan. Endi bu savol-javoblarga o'tsak, bizning vaqtimiz chegaralangan, uzr, uzr. Birinchi savolim, bu ustingizdagi koftangiz, momangiz davrida qolgan koftalardan biri deb o'ylayman. Bu yubkani qandaydir bir eski bozordan olgansiz. Qarang, hammasi mana shu televideniyaga chiqish uchun shuncha harakat qilibsiz. Rahmat. Men seni kimligingni bildim. Ey xudoyim. Enamni, momamni ko'ylagini kiydim. Nima bo'lyapti? Chaqirib olib bunaqangi bir saviyasiz. Yo, siz savollar berib, kechirasiz, kechirasiz, kechirasiz. Men unaqa nazarda gapirmadim, sizni pastga urish nazarda gapirmadim. Hozir bironta yoshlar o'zining momosini kiyimini kiymay qo'ydi. Keling, xo'p, kiymasa, kiymasa indama qo'y. Qo'ydim. Katta qo'chqoringni oyog'im tagiga so'y. Mana ijod haqida savol bering bu. Ijod haqida savol beraman. Siz bu ijodga qachon qaysi eshikdan kirib kelgansiz? Singlim, qayerda ko'rgansiz ijodning eshigi borligini? Ha? Eshikni taqillatib men ijodga kiryapman, kirish mumkinmi dedimi? Ha? Men Mahfuza Shaydo taxallusiga osonlik bilan erishganim yo'q. Ha. Muhokamalar bilan erishdingizmi? Yo o'zingizga o'zingiz qo'yib oldingizmi? Men yangi yo'lda ijod qilaman. Niyabichni yo'lda ijod qilaman. Kechirasiz. Bizlar ko'rsatuvimizda ruscha so'z ishlatish mutlaqo mumkin emas. Davay o'zbekcha gapiring. Mana yangi yo'lda ijod qilaman men. Yangicha. Asfalt qilingan yo'l, yangi yo'lda. Aa, siz yangi yo'lda. Men yangi. Ayol kishiga 40 hunar oz. To'g'ri. Men nafaqat she'r yozaman. Balki ko'chaga chiqib she'r yozayotgan paytimda mana noqonuniy joylarga qo'yilgan mashinalarda rasmga olib yuboraman tegishli joylarga. Kaz yolman deng? Yo'q. Tepilaman. Aha. Qonun qoida bilan yursin deymizda. Toppa to'g'ri. 20% menga. Ha, yaxshi. Mana yana bir savol tug'ildi. Mana muxlislarimizdan savol tushdi. O'z bitta savol kelmadi. Muxlislar savolini. Yo, o'zi mayli. Men qarang, meni eshiting, meni eshitingsiz. Men o'zi yaqinda borib, nashriyotga ishga kirmoqchiman. Ha, ular haqida so'raymiz, hali shoshmay turing, nima o'rtalab ketyapsiz? Yo, mana sizda ilhom qachon keladi? Qaysi payt keladi? Ering yo'qmi, bolam? Erim bor. Qandaydir asabiy bo'lib. Men savollar ro'yxatini tuzib kelganman-da, men shunga qarab savol berayotdim. Sizga ijod qaysi mahalda keladi? U kechasi ijod keladi, ilhom parilarim keladi degan gaplar mutlaqo noto'g'ri. Yo'q-e? To'g'ri, noto'g'ri. Menga prema keladi. Ha, siz bilan birga yursa kerak. Yuradi. İlhom siz bilan birga yuradi. Orzularim bor. Mana sizda ham orzu bor ekan. Nima orzularingiz bor? Oyga chiqmoqchiman. Nima qilasiz? Oy yer ko'tarmayaptimi? Havo almashtirib kelamanda oyga yulduzlarga o'tib sayohat qilaman. Maqsadim shu. Ha, siz qandaydir 18-chi mo'jiza emasmisiz ish qilib? Yo'q. Bir she'rlaringizdan ham bir ish. Bor. Menga bir muhit kerak. Muhit kerak menga. Muhit? Daraxt bormi? Daraxt bormi? Daraxt. Daraxtni yonida zo'r she'r o'qiyman-da men. O, bormi? Daraxt bo'lmasa o'qolmaysiz. Yo, boshqacharoq bo'lib qoladi. Menga daraxt kerak. Daraxt, iltimos, yordamchilar, daraxt olib chiqib beringlar. Voy, ana. Mana. Bu yoqqa qo'ying. Ana daraxt. O'tirib o'qisam maylimi? Mayli, daraxt yonida o'qimoqchimisiz? Bemalol. Voy, xudoyim. Bevafo yigitlarga bag'ishlanadi. Yo'g'i. Sevgan qizini tashlab ketgan yigitlarga bag'ishlanadi. Ablahlar. Kirib yurib tashlab ketadiganlarga. O'qing. Jim turing. Hay, ha. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? She'rni boshlanishi shunaqa. Ha. 527 19 13 81 41 47 13 2 milyon 88 13 13 13 13 3 Yusuf, qani berib
bir vafa yigit, bir bir vafa degen. Uzlar için o aldı. Uzlar için. Kunağıyan var. Kunağı. Yangıça yul. Bu kunağ kızlarga bağışlanadı. Ha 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 ha. Kani? 7, 8, 16. 16 yu 46. 81 yu 48. 28. 28. 28. Özünü kıp koyan işeden özü uyaldı. Bilmez eken siz karsayı kuttum. Yana bormuş. Nimaga 28 deb so'rang? Ha, 28. Nimaga agar 28? 28 raqamida 100 yilda bir marotaba tug'iladigan inson tug'ilgan. Kim ekan u inson? Menda? Ha, bir ming yilda bir tug'ilsa ham bo'ladi bunaqa insonlar. Ana. Unday deb. Ko'z tegdi. Joyim götürür. O'tira qoling. Faqat tezlashib o'tiring. Kadrda tezlashtirib o'rasizlar, juda sekin yuryapti. Ko'rsatuv tempini tushirib o'rayapti opamiz. Yana bitta she'r o'qiymi? Yo, shoshmay turing, bitta she'rni keyinroq o'qiysiz. Hozir bizda reklama vaqti. Hamma joyga reklama tiqasizlar, Majbur, bizda reklama boqayapti. Voy, pasakka. E, sochingiz ko'rinib qolyapti. Qayerdan tepadan kiring, televizorga kiring. Ne kılın, kırın, yegilin. Örgütmeyin ben ya. Karayın, ne kılın, benim ne kılın. Biz de reklama vakti de iştirdik de adamla. Ya, karayın, siz benimle kütartırın. Aha. Aşkı kütartırın. Aha, okey. Biz de reklama vakti. 50% arzonlashgan 2 etajli binolar qurilib bitmoqda. Tezroq kelmasangiz qolmay qoladi. Agar vaqtida kelmasangiz qolib ham ketishi mumkin. Yana bitta reklamamiz. Bizda ozdirish yo'llari juda ko'p. Siz o'ylamang, dori-darmon bilandir, balkim sport bilan ozdirmoqchidir. Yo'q, adashasiz. Biz umuman oson yo'lda ozdiramiz. Siz bor mol-mulkingizni meni nomimga o'tkazing, men bir zimda g'oyib bo'laman va alam ustida siqilib, siz bir haftada ozib cho'p bo'lib ketasiz. O'y, yaxshi. Hech qanday dori yemaydi, sport bilan ham shug'ullanmaydi. Ey, voy qarang, ana kiprik qo'yibsiz-a sizami? E, davom ettingiz, belim og'rib ketdi. Ha. Siz ko'chaga chiqa olmayapsizmi? Qorda mashinangiz qotib qoldimi? Yoki mashinangizda benzini tugab qoldimi? Buni bitta chorasi bor. Uyda o'tiring. Rahmat, tugadi. Rahmat. Biz yana suhbatni davom ettiramiz. Xo'sh, yana she'rlaringiz bormi? She'rlaringiz. Qandaydir yana muhit kerak. Oo, bor. Men suvni shildirashlarda juda chiroyli she'r o'qiyman. Nimani shildirashi? Suvni shildirashlarda. Bu shahar, bu suvni shildirat qayerdan topamiz o'sha shildiraqni? Bir ilojini qilinglar, zo'r she'r o'qiyman. Bormi suv? Endi kim buni shildiratadi buni? Siz shildirating. Bunday qo'yib turing, zo'r o'qiyman. Bu yoqqa o'tingda. Buyruq ham berib qo'ya yana. Bunday qiling, ha. Endi mana bu teshik emasmi? Yo, bu sharshara qiling. Bunday sharshara qiling, sharshara qiling. Voy! Voy, zo'r shildirlatar ekansiz. Ha, o'qing, o'qing endi. Qora, qora, qop qora. Qop qora yutim qora. Ye qora qora, qop qora. Aslida shirlating. E, bu qanaqa shir? To'rtinchi qator kelib qol, shirlating. Aslida ichi qora. Suvni uvol qilmang. Endi qorang boshqacha ranglar bilan aytaing, quvnog'ini ham aytaing. Ishqib cho'milib aytmaysizmi? Yo'q. Ha, o'sh bekerga o'sha qishloqlarda qolib ketgan ekan. Uzoq shirlating. Uzoq. Qizil yashil havorang, pushti sariq kulrang, yashil oppoq sabzi rang, oq, oq, oppoq. Bo'ldi. Sizchi? Bu ko'rsatuvdan chiqib anaqa
psikoloji anaqa bo'limimiz bor. O'shanga bir davolanishingiz kerak bir. Men aytdim-ku, niyabishni yo'lda yot qilaman dedim-ku. Yaxshi, yaxshi. Men so'zlar bilan ham yozganman. Mana bir odam eshitadigan bir she'rlaringiz bormi? Bor, bor. Erkaklar haqida. Ayting. Bunday tizzalab aytay. Yaxshi keladi-da. Ha, ayting. Nimalar aytsangiz ham ayting. Erkakini köklerge kütarıp maktan, ayol bosken izni közlerge sürtin, kündüzü uxlagan erkekten korkmen, tunda uxlamagan hatından korkin. Şu. Oga. Oy, oy. Aylan gidersen. Yübkes çükite dedi. Bu agahlantırı uçu şereken ha? Ha, şimdi, şimdi. Nege indi uxlamagan ayoldan korkuş gerek? Ha? Bilasku. Bilasku. Yo, ayol bechara kechasi ham tinim bilmay mehnat qiladi-da. Bolaga qaraydi. Bolaga, bola yig'lab chiqadi. A, shunday, shunday. Mana biz mahallada qiziq voqea bo'ldi, yaqinda. Ha, ha, ha. Bir anaqa o'g'lay degan dugonam 40 yoshida o'g'il tug'di deng. Yaxshi-ku bu, juda ajoyib voqea. Shunga sher yozdik. Ha, ha, ha. Sizda ta'sirlanar ekansiz, nimadandir ta'sirlanib she'r yozar ekansiz. Ha, mayli. 40 yoshingda o'g'il tug'ib o'g'loy, xursand bo'lib sig'may qolding teringa. Mahalladagi ayollarning hammasi havas qilib qoldi sening eringa. Siz o'g'loyni ko'rmayapsiz, ha? Nega? Mana shuni sezyapman-da, chaqib-chaqib aytdingiz-da siz. Alamzadalik bilan aytdingiz. Qarab tug'ib olding o'g'loy. Boshqachasi ham bor. Fildan pashsha yasasa bo'lar. Fildan pashsha yasasa. Pashshadan fil yasab bo'lmaydi. Ha, yasab bo'lmaydi. Fildan xotin bilan yashasa bo'lar. Pashshadan er bilan yashab bo'lmaydi. Oxirgi so'z she'rim aytay. Ha, ha, ayting mayli. Hikmatni mendan so'rang. Yo'q, ha? Hikmatni mendan so'rang. Qunt bilan eshit biroq. Kasal bo'lgandan ko'ra sog' yurgan ham yaxshiroq. Ana. Endi bunday hikmat eshitgandan eshitmagan ham yaxshiroq. Mana qarang, men sizni oldindan ogohlantiray. Bu ko'rsatuvimiz mana tug'ilmay o'ldi. Biz bunaqa sharoitda bu narsani biz ekranga olib chiqa olmaymiz. Chunki biz har bitta ko'rsatuvimizga tomoshabinga nimadir oziqqa berishimiz kerak. Biz bu she'rlaringizdan oziqqa tugul bir ma'no ham berolmaymiz. Uzr. Siz to'g'ri qilasiz, o'sha bulung'ur qishlog'ining chekka-chekkasida qolavering. Siz qo'lingizdan yo'lkirani beringlar. Ketayin. Qishlog'imga yetayin. Yo, o'zi boshqa nimadir ish. Ko'rsatuvlarni chiqarmasanglar, aytinglar men netayin. Muxlislarga tilak bildiring. Ko'rsatuvlar ketadimi yo'qmi? Yo'q, bildiring. Mana ajrashishlar ko'payib ketyapti Qo'ydixon. Oilalarda ajrashishlarga ayollarimiz sababchi. Nega endi ayollar deb o'ylaysiz? Ayollar she'r eshitmayapti. Aa, ayollarni yomon bo'lib ketishi, ajralib ketishi va she'r eshitmasligidan deysiz-da. Bejizga donishmandlarimiz aytmagan. She'rsiz ayol, ersiz ayol demagan. Bitta shu gapingiz uchun ana shu ko'rsatuvni qoldiramiz. Qoldiring. Tilaklaringiz. Tilaklarim ham shu. Ajrashmasin. Baxtli bo'lishsin. Har bir oilada muhabbat she'rlari yangrasin. İloyim, iloyim, yangrasin. Aytganingizdek, she'riyatga oshno bo'ling azizlarim, she'riyatga rahmat, sog' bo'linglar. Keting endi. Yuring, choy qilib bering. Qog'arani olib chiqdik. Yo'q, yo'q, shirlatasiz.